mana shu olinayotgan lavhalar yetkazilayotgan lavhalar muayyan birodarlarimizni ishlari hisoblanadi ular uchun muayyan ruxsatlari bor bular anchadan beri bu bilan shug'ullanadilar ya'ni e'tiqod uz kanali haqida gap ketyapti birodarlar mana shu e'tiqod uz kanali orqali yuborilayotgan ma'lumotlarga biz javobgarmiz qaytadan aytamiz qolgan kanallardan boshqa kanallardan borayotgan biz to'g'rimizdagi ko'rinishlar lavhalarga biz javobgar emasmiz va unga biz rozi emasmiz ular bizdan ruxsat so'ramadilar ular bizdan izn olmadilar ular albatta xato qildilar alloh tabarak va taolo biznikini kechirsin ularni ham xatosini kechirsin har qandoq shaxsni har qandoq odamni lavhasini ko'rinishini yoki so'zini o'tkazish yetkazish naql qilish uchun ruxsat so'rash kerak so'ramasachi so'ramasa, soramasa gunohkor bildirmasdan qilsachi qi? bildirmasdan qilsa josus bilib turib maynovatchilikka qilsachi unda munofiq bir gunohni ko'rsa mo'min seskanar ekan ye bu gunoh tushunadi taniydida u gunoh qalbiga mana ichiga to'g'ri kelmayapti lekin ba'zi odam ko'rsa kular ekan maynavotchilik qilar ekan munofiqligi shuyerda uni kam sanaydi e birodar birovni ruxsatini olish kerakmi sendan kattami kichikmi sen uni yaxshi yomon ko'rasanmi ruxsatini ol jon birodar hamma sohada bunda ham shu narsani aytib o'tamiz shu Şu savollar shunga oid edi shuni o'rnida aytib o'tdik